اغتراب، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب. Hozir bir judayam achinarli holat, ya'niki o'sha Rossiyada bo'lgan voqea shu yaqin kunlarda bo'ldi. Dunyoda nimalar bo'lyapti, o'rtoqlar? Biz bu yerda, Amerikada sud masalasida gaplashamiz, boshqa narsada gaplashamiz. Amerikada ham ko'rib turibmiz, o'ziz guvoh bo'lib turibsiz, Texasda bo'ladigan voqealar, o'sha muqaddas kitobimizga cho'chqani boshini qo'yib, cho'chqa go'shtini qo'yishyapti, birinchisi. Ikkinchisi, mana Rossiyada millatchilik boshlangan. Millatchilik ortidan bir begunoh 10 yoshli bola shunchaki vahshiyona o'ldirildi. Buni so'z bilan ta'riflash judayam qiyin. Bilmadim nima deyishni. Shuning uchun, birodarlar, vatandoshlar, opa singillar, agar kimdir oilasidan uzoqda bo'lsa, juda ko'pchilik savol beryapti, o'sha O'zbekistondan murojaat qilishyapti: "Erim Amerikaga ketgan, bolalarim bu yerda qolib ketgan, bizga telefon qilmaydi, bizga hattoki bir pul ham jo'natmaydi, hol ahvol ham so'ramaydi, telefon qilsak javob bermaydi", degan shunaqa savollar juda ko'p bo'lyapti. Bu bilan nima demoqchiman? Yana takrorlab o'taman, video просмотр yig'ish uchun emas. Man aytmoqchi bo'lganim, o'sha Tojikiston fuqarosi bo'lgan Qobiljon ismli 10 yoshli yigit Moskvada o'ldirilib ketilgandan keyin, vahshiyona o'ldirilgandan keyin, oilangizni qadriga yeting, farzandlaringizni qadriga yeting. Meni eshitib turgan bo'lgan, o'sha Amerikada yurib, oilasi O'zbekistonda xo'rlanib yurganlar eshitsin: oilangizni asrang, farzandlaringizni asrang, borida qadriga yeting. Shunaqa SMSlar kelishi bu sharmandalik. Oilasini tashlab, hol ahvol so'ramaganlar eshitsin buni: oilangizni qadriga yeting, farzandlaringizni qadriga yeting. Пока vaqtincha, hozircha tirikligi uchun qadriga yeting. Ertaga yo'qotib qo'ysangiz, topishingiz judayam qiyin. Xulosa o'zingizdan, birodarlar. Yaqinlarimizni vaqtida qadriga yetaylik. Ish, pul, sud, hujjat deb jonimizni tikmaylik, jonimizga arzimaydi bular. Salomat bo'ling.